Prezident administratsiyasida atigi 6 oy ishlagan Hilola Umarova yangi lavozimga tayinlandi. Avvalroq u prezident administratsiyasi rahbarining ta'limni isloh qilish bo'yicha o'rinbosari lavozimidan ozod etilgani ma'lum bo'lgandi. Oradan bir kun o'tib esa prezident qarori bilan Hilola Umarova Maktabgacha va maktab ta'limi vazirining pedagogik ta'limni rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari etib tayinlandi. Shu bilan birga u Nizomiy nomidagi O'zbekiston Milliy pedagogika universiteti rektor lavozimini ham egallaydi. Ma'lumot uchun Hilola Umarova 2020-2022 yillarda Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligiga rahbarlik qilgan. 2022-yildan Maktabgacha va maktab ta'limi vaziri bo'lgan. 2025-yilning iyulida esa prezident administratsiyasiga ishga o'tgan edi. Endilikda u yana ta'lim tizimining amaliy yo'nalishiga qaytmoqda. Xo'sh, ushbu tayinlov ta'lim tizimida yangi islohotlarni amalga oshirishda turtki bo'la oladimi? Fikrlaringizni izohlarda qoldiring va Anhor.uz'ni kuzatishda davom eting.